Assalomu alaykum. Bugun siz bilan yana Unity'da video darslarini davom etkizamiz. Demak, biz o'tgan safar mana shu joyga kelib qolgan edik, ya'ni biz game rejimidagi funksiyalari bilan tanishib chiqqan edik. Ya'ni bu funksiyalar qanday vazifani, bular qanday vazifani bajarishini ko'rib o'tgan edik. Endi esa biz mana bu hierarchy bo'limidagi funksiyalari va vazifalari bilan tanishib chiqamiz. Bu yerda bizni o'sha o'yinimizda ishtirok etayotgan barcha obyektlarni mana shu joydan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni qanday obyektlar ishtirok etmoqda? Bu nima? Bu obyektimiz bu bizga mana shu yorug'likni berib turgan obyekt. Ya'ni mana shu yorug'likni berib turgan obyekt va bu obyektni biz joyini o'zgartirsak yorug'lik ham o'zgarishi kerak. Keyin esa bu to'liq environment, ya'ni to'liq muhit. Keyin esa bu yerda main kamera, ya'ni asosiy kamera. Bor, mana shu kamerani ko'rsatib turibdi. Keyin esa player flow kamera, ya'ni bu mana shu playerni, ya'ni mana shu o'yinchini nishonga olib turadigan cinematic virtual kamera, ya'ni mana shu, ya'ni bu qanday vazifani bajarib beradi? Misol uchun mana biz mana shunday qilib mishkani aylantirayotgan vaqtimizda mana shu yoki mana player yuryapti, o'sha player orqasida bizni kameramiz ergashib ketyapti. Ya'ni bu tarafdan ko'rsatay. Maximizni o'chiramiz, fokus etib kirib, player orqasida mana e'tibor beryapti, mana yuryapmiz mana. Mana shu kamera ham uni orqasidan mana yuribdi mana. Kamera ham orqasidan yuryapti. Yoki mana player o'zi mana chizilsa, kamera ham uni orqasidan ketyapti. Ya'ni mana shu vazifani mana shu player flow kamera obyekti bajarib beryapti. Xo'p. Keyingi obyekt player armature. Bu o'sha bizning personajimizning o'zi. Xo'p. Keyingi obyekt bor. Bu yerda hozircha keyingi obyekt o'chiq holda turibdi. Ya'ni bu qanday obyekt? Bu obyektni biz yoqamiz. Ya'ni ekranimizda mana shu narsa paydo bo'ladi. Ya'ni bu o'yinda biz telefonda o'ynamoqchi bo'lsak, mana shu telefon uchun chiqarilgan boshqaruv paneli. Demak, biz buni game'dan simulyatorga o'tkazamiz. Simulyatorga o'tkazib fit to screen'ni bosamiz va control panelni o'chirganimizda mana biz ya'ni telefonda buni qanday o'ynashimiz mumkin? O'sha uchun mana shu joydagi obyekt, ya'ni joystick virtualni joystick o'sha telefonda o'ynashimiz uchun qulay obyekt yaratib beradi. Demak, bu tepaga pastga qarashimiz. Sakrashimiz. Bunisi esa yugurishimiz. Xullas, mana shu vazifani bajarib berardi. Keyingisi bu UI event system. Ya'ni bu bizga to'g'ri-to'g'ri ta'sir qilmaydi, lekin bu mana shu UI da, mana shu panelimizda mana suv ochilyapti. Mana shu tugmalarni ishlashini ta'minlab beradigan obyekt bu obyekt, ya'ni UI event system. Ya'ni mana shu tikkanimizni bu bilib, bu asosiy kodga mana shu xabarni uzatib beruvchi tizim. Undagi asosan bu emas, asosan mana bu joydagi input system UI modul, mana shu va event system bu ikkalasi birgalikda mana shu vazifani bajarib beradi. Xo'p. Ayni bir muhim narsamiz nima? Bu yerda e'tibor bersangiz, mana biz obyektlar almashtirgan sari mana bu joydagi qismlar o'zgaryapti. Ya'ni misol uchun mana main kameraga qo'yyapmiz yoki boshqasiga o'zgartirgan vaqtimizda mana bu joydagi boshqa narsalar o'zgaryapti. Mana bu joyga misol uchun bossak, main kameraga kamera, audio list, neuroscene qo'yilyapti, lekin mana bu yerdagi transform o'zgarmayapti. Bu transform har bir obyektni o'ta muhim parametr hisoblanadi. Ya'ni bu transform nima? Transformda birinchi o'rinda misol uchun mana shu o'zimiz personajimizni olib ko'rsak. Mana personajimiz belgilandi. Endi bu pozitsiya jihatdan 0-chi koordinatada x o'xta 0-chi, y o'xta 0 va z o'xlarida ham hammasi 0-chi koordinatada turibdi. Keyin buni biz buni o'zgartirib ko'ramiz, mana. E'tibor beryapsizmi, bu qanday nima qilyapti? Demak, biz bu koordinatani o'zgartirsak, bu chapga 10ga siljimoqda. Yoki biz y bo'yicha o'zgartirsak, mana yuqoriga pastga qilmoqda. Yoki biz z bo'yicha qilsak, oldinga, orqaga o'zgarmoqda. Ya'ni transform bu har bir obyektni,
har bir obyektni oyun sahnasidagi koordinatasi hisoblanar ekan. Ya'ni u qayerda turibdi va u qanday holda turibdi. Ya'ni bu position, bu uni joylashish koordinatasi, ya'ni uch o'lchamli 3D sahnada joylashish koordinatasi. Rotation bo'lsa, buni e'tibor berib ko'ramiz. Nimasi ekan? Uni to'g'ri yoki teshik turganligi bu yerda rotation parametr bilan belgilanar ekan. Keyingisi shkala. Bu uni hajm ko'rinishi. Ya'ni semizligi, kattaligi, kichikligi, uzunligi yoki oldinga qanaqa chiqqanligi mana. Ya'ni mana shu shkala, position, rotation bu har bir obyektni koordinatasi, holati va uni o'lchami bilan bog'liq bo'lgan parametrlar ekan. Siz buni o'zingiz bitta-bitta har bittasini o'zgartirib ko'rsangiz, tushunishingiz oson bo'ladi. Mana shu narx funksiyasini o'rgatmoqchi edik. Sizga tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. E'tiboringiz uchun rahmat. Siz bilan Fortuna IT akademiyasi o'qituvchisi Toshmurodov Javohir bo'ldi. Rahmat.